خيرلي يكون خمايا خمايا زي كورتر جنبنا سيفران بريال جنبنا متى تلقنا لجنبنا خرسانا وغان خويا بس بوش لاديك بروفيسيونال تارزدا شخصي روج كوتشين كورسانا يعني سس بو كورسنا o'zingiz uchun kouch bo'lish uchun o'zingiz uchun professional maslahatchi bo'lish uchun olyapsiz va ushbu kursda har biringizni kutib oldim qarshiladim va bir oy siz bilan birgamiz mustahkamlanamiz bir oy davomida sizga omad zafar bir oylik mas'uliyatli mehnatingizda sizga baquvvat bel tilayman. Tak, ovoz pastmi? Ovozim pastmi? Yo'q, baland. Zo'r. Tamashachimi? Ha, o'qday. Rahmat. Kimlardadir ovoz yo'q, kimlardadir muammo. Biz Adelatdan mana shunday birinchi darsimizda Zoom programmasini o'rganishga moslashishingiz uchun atay kechiktirdik va Adelatda vaqtni ertaroqqa qo'ydik. Kelishilganda 7-ga emas, uni ertaroq qo'ydik, chunki bizda nafaqat siz guruhingizda, boshqa paytda ham har doim birinchi darsda gruppa Zoom ishlatishga, ustanovka qilishga, ovozini chiqarish, videosini yoqish, o'chirish, mana shunaqa narsalarga qiynalishardi. Shuncha vaqt bersak почти 50 минут вақт, лекин бары бор үлгүрлмеген. Бары бор органишке кыйналышларыбыз бар. Так. Яна бир бор көрүп турганына хурсанмын. Алейкум ассалом, бу жерде профессионалларыбыз бар. Hamma-hammalar oldindan qatnashib keladigan ishtirokchilarimiz ham bor. Hamma-hammangizni ko'rib turganimdan xursandman. Yana bir treningda, yana bir seminarda, yana bitta webinarda birgaligimizdan xursandman. Borgan sari endi yaqinlashib ketaveramiz. Men hammalarni yaxshi ko'raman. Tak. Endi bu kursda biz prezentatsiya o'tdik, lekin yangi kirib kelgan ishtirokchilar bor. To'g'rimi? Aynan prezentatsiyadan keyin prezentatsiyani ko'rmagan ishtirokchilarimiz bormi? Ya'ni birinchi darsda ishtirok eta olmagan ishtirokchilarimiz bormi? Audiosini eshitdik. Eshitdingiz? Agar kimda-kim yangi qo'shilgan ishtirokchi bo'lsa, obязательно prezentatsiya eshitilgan bo'lsa. Prezentatsiyada ham biz asosiy qismlardan birini berishga harakat qilganmiz. Balki bu qismni takrorlarmiz, balki takrorlamasmiz. Siz tushunmay qolishingiz mumkin, agar biz takrorlamaydigan qismlar bo'lsa. Xursandman Gulnora. Bu kursda biz hozir 50tadan oshibmiz, lekin vaqt juda ham qisqa vaqt belgilaganmiz. Ham bir oy, ham 10ta dars korreksiya bilan 12ta. Ham biz 1 soatlik darsda vaqtni mo'ljallaganmiz. Asosiy vazifalarni hammasini ishtirokchilarni o'zlari mustaqil bajarishi kerak bo'ladi.
Yani bu vakt siz o'zingizni hisobingizdan ketish kerak bo'ladi. Natijaga chiqish uchun sizni hisobingizdan ketish kerak vaqt hisoblanadi. Shuning uchun vaqtni 1 soat belgilaganmiz. Bu 1 soat menimcha hech kimga muammo bo'lmasa kerak. Qanaqangi tur asosiy kun tartibingizni egallaydigan vaqt bo'lmasa kerak. O'ylaymanki, bemalol vaqt topolish mumkin. Kunning qaysi vaqtida dars qo'yilishidan qat'iy nazar, siz bemalol vaqt topolishingiz mumkin, to'g'rimi? Men siz bilan tanishganimdan xursandman. Ya'ni siz bemalol kuningizni 1 soatini ajrata olasiz. Biz 3-da qo'ysak ham, biz 5-da qo'ysak ham, biz 7-da qo'ysak ham, to'g'rimi? Ya'ni vaqt masalasida keling umuman muhokama qilmaylik. Tongi 5-da qo'ysak ham, tongi 8-da qo'ysak ham, 3-da qo'ysak ham, 5-da qo'ysak ham. Lekin biz har doim zarani ogohlantiramiz. Soat nechida qo'yishimiz, bir kun oldin ogohlantiramiz sizni. Va bir soat vaqt topish hech qanday muammo bo'lmaydi menimcha. Vaqt faqatgina meni tomonimdan belgilanadi. Buni umuman guruhda muhokama qilmaymiz. Faqatgina meni vaqtimga to'g'ri keladigan vaqt belgilanadi. Vaqtni nega almashtirishimga to'g'ri keladi? Bir vaqt o'zida sizga dars berishimdan tashqari o'zimda oladigan darslarim bor. Siz qanchalik rivojlanishda bo'lsangiz, sizni qanchalik rivojlantirishga harakat qilayotgan bo'lsak, komandamiz bilan, butun komandamiz bilan biz har doim o'qishda ham bo'lamiz. Biz o'zimiz oladigan darslarimiz ham bor bo'ladi. Faqatgina shu darslarimizga proporsiyasi to'g'ri kelmay qolsa, moslashmay qolgan paytda o'zgartirishimizga to'g'ri keladi. Umuman olganda meni holatimga, meni vaziyatimga qarab, bitta odamni vaziyatiga qarab o'zgartiriladi. 50-dan oshiq kishidan vaqt so'rasak, bu umuman bitta vaqtga umuman to'g'ri kelmaydi. Biz har gal mana shu yetishga majbur bo'lyapmiz-da. Har gal yangi trening boshlagan paytimizda vaqt. Men bu yerda qolib ketaman, gruppa talashib o'tishadi. 3-da qo'ying, 5-da qo'ying, 7-da qo'ying, 10-da qo'ying, 10-da qo'ying. Unga to'g'ri kelmasin, ovqat unga to'g'ri kelmasin, bola uxlaganiga to'g'ri kelmasin, ishtaligiga to'g'ri kelmasin, qaynoq-qaynota tam kelishiga to'g'ri kelmasin, namoz vaqtimga to'g'ri kelmasin. Biz hijolat qolib ketamiz, mana shu paytda. Nima deysiz? Bitta sizni guruhingiz emas, har safar birinchi darsda mana shu muhokama obligatsiyasi bo'ladi bizda. Shuning uchun birinchi darsni biz zaraniya 7-da boshlaydigan bo'lsak, 2 soat oldinga qo'yib qo'yamiz. Spetsialda muhokamalar hal bo'lmasin. Ko'tarilib tushuvchi valnalar joyiga tushsin. Kechadan beri da sapshenyalar keldi. Voy nimaga vaqti 5-ga qilasiz? Biz shunchalik agar aqlimiz noqisroq bo'lsa, shunchalik nimalarnidir sizdan ko'ra kamroq biladigan bo'lsak, nima qilyapsiz bizni kursimizda? Nimaga kursda o'tiribsiz? Rassiz hamma narsani bilsangiz, rassiz nechta qo'yilishni eng optimal vaqtini bilsangiz. Raz sizni holatingiz trener holatidan ko'ra muhimroq bo'lsa, siz nima qilyapsiz? Siz trening o'ting. Bo'ldi-da bizga vaqt masalasida voy, mamnaqa bo'ldi degan savollar keldi administratorlarimiz. Har doimgidek kutib olishdi, qarshilashdi. Har doimgi guruhimizni birinchi kunini holat yana boshlandi. Davayte, endi muhokama qilmaymiz. Umuman vaqt. Nechida qo'ysak o'shanda bo'lsa, demak sizga borliq tomonidan xuddi shu vaqt belgilandi.
Мен өзім базда болады. Пульт болаған, онлайн іштірек етшім керек болған курсты қайсыдыр сабапларға көрі вақтыда іштірек ет олмаймын. Яки сіз бұлан группам қойылген күні болады. Менде сізден ташқарияны бірнеште группам ажуд. Қар қал курслар бойынша. Олеге вақт көп қойған пайдымда мен өзім оладыған дәрсімі вақты өзгәртірләді. И иначе мы его. Он же поэтому из сизде дарс отаманда, у озуми дарсим онлайн эштамаги. Агер мен сизге белгилеп койган болсам. Базан шундай болады ки, сизди вактыңызды белгилейманда, а у озуми дарсим болуш керек шу пайтта болганлыгы үчүн сизди вактыңызды өзгөртүрөмүн. Алекен канчадыр муддат өткөндөн кийин мен озуми тренерима вакт өзгөрүп калат. Яни, демак, мен ошо пайда түшүндүм, ха, онлайн алышым керек экен. Хазыр мен өзүмдүн группамды өзгөртөдүмбү вактыны? Эми болду, бир марта өзгөртөдүм дегенде, жоопкерлигимди өзүмгө алып, ха, онлайн алышым керек эди, дарсымды кийин онлайн алыштамын. Негедир менге шу керек болду? Негедир менге онлайн керек эди? Арай, сиз дагы дарска үлгүрмөдүңүзбү? Катнаша алмадыңызбы? Мисалы, мехмон келип калдымы? Болады ки базан дарс вактыны сиз айткан вакытта тогурласайды, сиз оюңузга эң жакын ортогуңуз жана ата-энеңиз келип калышты. Анда бизге айтасызбы? Ой, узур. Сиз билан талашып, тартышып вакыт тогурладымбы? Лекин өзүм кире алмадым дейсизби? Şunun için fakat gene benim vaktim bir kara vakt belgilemez. Siz bilin şu payta varlık siz için aynı şu vaktini belgiledi ve bu cüdeyim fasiyetli vakt var. Siz için aynen kerekli bölgen vakt var. Siz fakat menge o zizge bu varlığa şanı. Aynen şu vakt siz ne kilegege şanı. Bu oldu. Hiç kandayım. Aql o'yinlariga kirib ketmang. Bu hayotda biz faqat aql o'yinlari bilan yashaymiz-da. Ilohiylikni unutib qo'yamiz. Ilohiyligimizni unutib qo'yamiz. Har bir daqiqa, har bir vaziyat, har bir inson ilohiyligini unutib qo'yadi. Давайте bugundan boshlab har birimiz ilohiyga aylanaylik. Ilohiy ruhligimizni tan olaylik, ilohiyligimizni tan olaylik. Har bir soniya, har bir inson, har bir vaziyat ilohiyligini tan olgan holatda qabul qilaylik. Bo'ladimi shunaqa qilsak? Sizni rivojingiz uchun, sizni o'zingiz uchun, meningiz uchun hech narsa arzimaydi. Bir soatli vaqtni ajratish umuman hech narsa emas. Haftada bor yo'g'i 2 marta. Bor yo'g'i 2 marta bir soatdan vaqt. Men ajinib ketaman vaqt to'talashsa. Men ma'm bu vaqtimga to'g'ri kelmaydi. Men kira olmay qolaman onlinega deysa ajinib ketaman. Nega o'zi uchun bir soat ajratmaydi ya inson? Bir soat uchun talashadi, tortishadi, lekin o'sha bir soatdan tashqari 23 soatda dunyo ishlari bilan band. Jamiyat bilan band. Atrof bilan band. Aynan Nozima kutadi dars. Bugun umuman dars o'tmaymiz, Nozima. Har bitta daja aytilgan korreksiya so'zini, daja aytilgan tanbih, daja aytilgan tanqid. Hammasi borliqdan kelayotgan. Borliqdan kelayotgan darsni bering.
Har bitta so'zni, har bitta so'zni. Nima deyishimdan qat'iy nazar. Agar siz uni ilohiydan kelayotgan, yaratuvchidan kelayotgan, hozir ayni paytda men uchun kirayotgan nimadir tajriba bor shu yerda deb qarasangiz, har bir darsga taalluqlimi, taalluqli emasmi, o'zingiz savolingizga javob olasiz. Shunchaki vaziyatga ishoning xolos. Balki umuman bugun tema o'tmasmiz, balki faqat korrupsiya qilarmiz. Lekin siz mana shundan katta natija olishingiz kerak bo'lganligi uchun shu vaziyat yaratilgan bo'ladi. Bizda professionallar bor, guruhda judayam ko'p professionallar kirishdi, ko'rdim. Lekin o'zim guruhga qo'shilmadim. Slishkom chat. Judayam, judayam muhokama, aql o'yinlari bo'lar bo'lmas narsalarga to'p ketyapti guruhga. Akromadim anaqa paytda. Guruhni avval energetikasini stabillashtirib olamiz. Undan keyin guruhga kirsam bo'ladi. Ko'rdim. Professionallarimiz o'tirishibdi. Nola yaxshi bilishadi. Professional kursda bunaqa dakkilarni son mingtasi yeyishgan. Bayna shu dakkadan keyin yaxshi rivoj ketgan. To'g'rimi? Professionallar javob beraveringlar. Aynan tanbehdan olingan urug' zo'r ketganmi? Mana Zohiddan javob keldi. Gulnorada, Sefarada. Na, chunki bular o'zlari ham yaxshi bilishadi, Dildorada. Aha. O'zlari ham yaxshi bilishadi bu professionallarimiz. Ya'ni batta bo'ling deysiz. Da, batta bo'ling ham deganman. Undan ham battarini ham aytganman. Da. Yaxshi bilishadi, aynan korreksiya kunida natija zo'r bo'ladi. Tepib-tepib dars bergansiz. Va o'zlari ham tepib-tepib guruhpasiga dars berishayotgan bo'lsa kerak. To'g'rimi Zohida? O'zingiz ham o'quvchilaringizga xuddi shunaqasiga dars beryapsizmi? Men sizlarni shartsiz sevaman, ammo tepaman deyapsizmi? Da, Sevara qo'shilyapti fikrimga. Zohida. Bu siz bo'lmayapti. Yo'q, bizaga yumsha qona o'tgansiz jonim. Na. Aynan dakkilardan o'tib olish kerak. Chunki trener to'g'ri so'kishi mumkin, urishi mumkin, lekin hatto trener shartsiz sevgida qolaveradi. Bekordan bekorga abidaga qo'ygansiz bo'lib qolasiz. Xafa bo'lgan siz bolasiz, e bo'ldi. O'sha joyi o'zida transformatsiya to'xtatasiz. O'sha joyda rivojlanish to'xtatasiz. Shuning uchun Bey looks Robik. Bek. O'zi eng ko'p kritika yozadigan mashu bola. Eng ko'p. Eng ko'p tanqid yozadigan shu bola. Eng ko'p asabimizga tegadigan shu bola. Lekin eng ko'p qiziqadigan shu. Na. Ulug'bek, bitta ulug'bekni aytadigan bo'lsam, necha marta bloklaganmiz shu bola. Necha marta guruhlarimizda chiqib tashlaganmiz. Yana kiraveradi, yana kiraveradi. Ego bego bo'lib ketganda bu bechorada. Qaytib kelaveradi, yana men, o'sha men deb turaveradi. Ya'ni o'zini o'zi yaxshigina ishlayapti. Olobek. Yaxshigina ishlayapti. Tanishtiruv qilmaymiz. Biz ko'pincha tanishamiz.
bir oylik undan ortiqroq treninglarimiz tanishtiruv e'lon qilamiz. Lekin bu treningimiz vaqti juda ham qisqa bo'lganligi uchun tanishtiruvga vaqt yo'qotmaymiz. Agar siz guruhni, Telegram guruhingiz holatini yaxshi saqlab turishga va'da bersangiz, guruhingizga kirgizishadi administratorlar meni va guruhda sizni o'zingizni tanishtiruvlaringiz o'qib chiqishi mumkin bo'ladi. Ya'ni tanishtiruv qanday bo'ladi? Rasmingiz, rasmingiz tagiga ismingiz, familiyangiz yoki kosmetik ism olgan bo'lsangiz u yoshingiz, ismingiz, kasbingiz va kursdan maqsadingiz. Buni qisqacha qilib yozib qo'yasiz. Bu bilan sizni ham men tanib olaman. Ham guruhlar bilan bir-biringiz bitta valnaga tushib olishingiz uchun, bir-biringizni yaqindan his qilishingiz uchun, yaqindan o'rganib olishingiz uchun, kerak bo'lgan paytda bir-biringizga yordam bera olishingiz uchun, bir-biringizni kasbiy faoliyatingizni rivojlantirish uchun ishlata olishingiz uchun. Balki kimdir programmistdir, balki kimdir bu yerda mexanikdir, kimdir injener, kimdir psixolog, kimdir o'qituvchi, kimdir administrator. Va bir-biringizga sizni faoliyatingiz juda ham zarur bo'lishi mumkin. Va aynan rivojingiz uchun shu yetmayotgan bo'lishi mumkin. Shunaqa paytda har birizdan qisqa-qisqa tanishuv bo'lgan paytda bir-biringiz bilan ham ulanasiz, ham men bilan ulanasiz. Guruh holat saqlanadi deya umiddaman. Va men siz bilan tanishishni bugun darsdan keyin tanishuv davom ettiramiz bilan. Так. Endi biz birinchi darsda, ya'ni prezentatsiyada sizga topshiriqni bergandik. Kim menga eslata oladi? Qaysi topshiriq berildi va bajarildi? Kim menga eslata oladi? Sekin-sekin darslar davomida siz bilan yaqinlashib boraveramiz, tanishib boraveramiz. Давайте соединим. Квадрат қоғызларге езеш. Зылана. Яна. Квадрат қоғызларге нама деп қандай қылып езеш. Дафтар түтіш. Гүлрух дафтар. Administratorimiz esida faqat daftar bor ekan. Administratorimiz mo'zi gulruh yoki boshqasimi bu? Yo'q, boshqa. Boshqa va yana gulruh bor ekan. Ha, shunaqa. Aha. Hech ham gulruh bo'lmagandi lekin. Bitta edi gulruhimiz. Aha. Yana oq listga oltita qismga bo'lib yozasiz. Teleportatsiya va zapustit. Ruchkalar rangli. To'rtasini siz aytgandingiz. Rangli ruchkalar tayyorlash. Aha. Sezinayim, sezinayim. Istrinka to'g'risi uncha tushunmadim. Yana tushuntirsangiz yaxshi bo'lardi. Ruchkalar tilla rangli. Shaxsiy rivoj uchun bugun nima qilishimiz kerak bo'lgan savollarga javob. Aha. Ikkita o'zimiz holatimiz. Da. Oltita punktga shaxsiy rivojimiz uchun nimalar qilishimiz. Aha. Teleportatsiya zapustitsa. Yana ham kengroq tushuntiring. Oltita jabhaga rivojlantirish bo'yicha qilinadigan ishlar. Aha. Так, yana. Men Shahnoza bitta narsada, mana bu teleportatsiya qilinadiganlarni zolotistir ruchka bilan yozdik. A ishga tushiriladiganlarni qanaqa ruchka bilan yozish kerak edi? Men xuddi shunday. Hammasi.
İkide münasabat. Aha. Üçüncü de kariyera, ikinci de münasabat. Aha. İlahi ruh kod, teleportasiya. Ha, doğru. Dördüncüye ruhi bilim. Ruhiyat. Tilla rang va kumush ruchkalar bilan rang va ruchkalardan foydalanish mazda. Na tildora. O'zgartirishni istagan vaziyatlarni yozish. Ilohiy ruh kod deganingizda nomerlar yozamizmi? Nega katta kitoblar bo'lish kerak? Mo millionerlik kitob qilmaganman demoqchisiz. Aha. Nega katta kitoblar bo'lish kerak? Men millionerlikda ham qatnashdim, lekin bilolmagandim. 5 bilan 6ni o'zimiz tanlaymiz. Doğru. Tak. Ulu hazır. Neç kişi katlaşıyoruz? Aynı payda online'da. Administrator bilan sizden taşkarı 39'da. 40'da. Opşa 43 kişimizde. Ruchka sarı rengi bo'lsa ham bo'ladi, masalan, chestik o'rniga. Tak. Birinchi kursdan tushungan narsalaringiz va tushunmagan narsalaringizni yozing. Birinchi darsdan to'g'ris. Birinchi darsdan tushungan va tushunmagan narsalaringiz. Nimalarni anglatis, nimalarni anglamadis. Shunga qarab bugungi darsni, birinchi darsni formirovkasini qilib beraman sizga. Lobek, molodetsiz. Birinchi darsdan nimani tushundingiz va nimani tushunolmay qoldingiz? Men 3 marta ko'rdim shodiyor. Molodets jonim. 6 bo'lakdagi 6 punktda nima yozishni bilmadim. Men 6 ta qismga ajratib bo'lsa. Ovozlarni o'chiramiz. Ovozlarni o'chiramiz. 6 bo'lakda 6 punktga nima yozishni bilmadim. Ayna Amanova. Men 6 ta qismga ajratib yozishda nimalar bilan to'ldirib borishga uncha tushunmadim. 6 ta jabhada qiladigan ishlarimizni belgilab oldim. Qilishim kerak bo'lgan ishlarim yana oydinlashdi. Aha, Dildora. Men yana ko'raman. Gulnora. Teleportatsiya bazasini muazzam qilib bajardim, Dildora. Aha. Tak, yana. Ya'ni men bilib olishim kerak, prezentatsiyada beradigan qismlarimni sizga kengroq tushuntirishim kerakmi, yo'qmi? Mana shuni bilib olishim kerak. Men ham 5 marta ko'rdim tushunishim uchun, muhayyo. Molodets. Sog'lik, pul, sevimli kasb, munosabatlarda yozish kerakligini tushundim. Nor.
Aha. Man ham altta qismga ajratib yozishni tushunmadim, qatas. Aha. Men faqat birinchi punktni to'ldirdim. Barno. Qolganini tushunmadim. Man rivojimni faqat va faqat o'zim amalga oshirishimni tushundim. Aha. Rivojlanishim uchun bo'lgan 6 ta punkt ustida ishlayapman, ya'ni bajaryapman. Aha. Vlogs. 6 punkt bo'yicha oldin nima qildinglar, yozdinglar dedingiz va hozir nima qilmoqchisiz? Shuni yozasizlar dedingiz. Shu joyini tushunmadim. Qaysi payt yozish kerak? Aha, tushundim. 6 punkt bo'yicha yana tushuntirish o'tkazilishi kerakligini tushundim sizga. Na hammada shu muammo bo'libdi, demak. Lekin teleportirovati va zapustitni juda a'la darajada qildim. 5-chi punktni to'ldirdim va faqat 6-ni tushunmadim. Aha. Так. Соединяем. Aloqaga kirishamiz. Ochilamiz. Ochilamiz. Bu hozir o'zingizning fikrlaringizni yozishingiz, nafaqat bilgan bilmaganlaringizni, tushungan tushunmaganingizni ajratib olishingiz uchun asosiy qismi esa men bilan bog'lanishingiz uchun muhim hisoblanadi. Teleportatsiya va zapustitni sal tushunmadim. Aha. 6 punktni to'ldirdim va bajardim. Vlogs. Yaq borish kerak dedingizmi? Молодец, Ulug'bek. Shod ekan. Men 6-ta 6 ya qizlar bilan munosabatni yozayapman. 6-chiga qizlar bilan munosabatni yozayapman. Dilaram. Farzandlarimda o'zgarish bo'lishini xohlayman. Uni ham teleportatsiya qilinsin deb yozish mumkinmi? Daftarga 6 qismni qaysi holatda yoziladi? Kitobga o'xshab mundarija tuzib daftar 6 qismga bo'linadi mi? O menga ham kerak. Aha. Da. Vazifalarni, prezentatsiyada berilgan vazifalarni yaxshi bajara olganlar bormi? Hech qanday muammosiz. Bajardim deydigan mart bormi? Mana men bajarib qo'yganman birinchi darsni, prezentatsiya darsini degan bor. Men faqat kvadrat ruchkalarda bajardim, unisini yaxshi tushunmadim. Zebo Rustamovna. Men bajarib qo'yganman deydiganlar bormi? Dilaram, bajardim, yozdim faqat.
Bacardım, hanımca. Bacardım. Tak. Bunu gene mi sizi çündüm? Tak, Nazimo'dan atvet yemedi. Dersi kutu etken kızımızdan. Man SMS yazama yapman ne geldi? Organi bolasiz, tezda organ bolasiz yozishim. Man bajarishni boshlaganman, bir donasiga 15 minut vaqt ketarkanman. Ketarkan. Adirxon. Dam olish kunlari hamma joy yopiq qoldi, ololmadim kanselyariya. Bir donasiga 15 kun ketarkanman. Aha. Manda. Tak. So, ben sizi tushundim. So, bo'ldi, to'xtatamiz chatni. Chatni to'xtatamiz. Ben sizi tushundim. Prezentatsiyaligicha qolibdi. Ойлайман, кеменінші қама презентацияны презентация егенде қымай қойшыпты шекелі. Бұл презентация көу, дарсамас көу деген мазмұнда тұра ма? Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Кеч қысы ек. Қама группа сіздей бошлышкен. Va siz ham ularday yakunlaysiz. Hammasi oxiriga borib natija bilan umuman birinchi kundagi holatidan asar ham qolmagan holatda yakunlashgan. Xuddi sizday boshlashib. Ketdik. Так, bugundan boshlab Ulug'bek provodniklikni o'chirasiz. Dars boshlansin deb aytsa, siz biz administratorimiz emassiz. Siz bizni xabarchimiz emassiz. Hamma o'ziga javob beruvchi. Bu yerda hamma kim bo'lishdan qat'i nazar hamma hozir o'quvchi. Sizdan tashqari nechta professionalimiz o'tiribdi? Hamma o'ziga javob beryapti lekin. Balki hayotda qanchadir darajada o'zini o'rnini topib olgan insonlar o'tirgandir. Lekin hamma o'ziga javob beryapti, to'g'rimi? Ulug'bek, to'xtatasiz. Sizga nima deyishlari bilan bizni ishimiz yo'q. Bizga beriladigan savollarga men har doim onlayn darsimiz paytida javob beraman. Biz aytdik, birinchi kunida har 5ta darsda korreksion kun qilinadi. Nazimachka. Faqat shekina tez bo'ladi, jonim. Shahnoza opa degan paytda Shahnoza opa deyveringlar. Lekin уже kosmetika ism aytayotgan paytda opa deyishdimi, anaqasi yo'q. Shart emas. Ya'ni meni ko'rmoq bo'lmaydi. Даже Shahnoza desangiz ham ko'rmoq bo'lmaydi. Bilmayman. Sizga hurmat etsa har doim xursandman. Chunki o'zini belgilaydi hurmatim. Biz aytdik, savollar har 5ta darsda, ya'ni 2ta korreksion kun bo'ladi. O'sha paytda biz savollar berishingiz uchun sizga darsdan oldin 1 soat vaqt ajratamiz. Savollarni administratorlarga yuborasiz va o'sha kuni savollaringizga javob beramiz.
ungacha bo'lgan savollaringiz bor bo'lsa, Ulug'bekka yo'llang. Savollaringizni obyektivni dastaringizni orqa qismiga yozib qo'ying. Hammasini. Nima savolingiz bor bo'lsa yozib qo'ying. Lekin juda ham zarur darsga taalluqli savol bo'ladigan bo'lsa, unga po poводу javob berib o'tib ketaman. Testda javob berib o'tib ketaman. Так. Men joylaymanki, guruh bo'lmasa ancha bekitlandi, ancha yengillashdi, ancha yaxshilandi. Ancha boshiga kirganimdagi disbalans yo'qoldi. Agressiyalar ancha tushdi. Agar kimda kim hozir yana agressiyada, yana qanaqangidir shartlilikda, yana qanaqangidir ishi tanglikda, tajanglikda o'tirgan bo'lsa, savetuyu hozir borib bitta dush qabul qilib keling. Onlayn dars shunisi yaxshida. Dars vaqtida bemalol xohlaganingizni qilishingiz mumkin edi. Tabiiy jonim. Yana savet sizga harakat qiling. Bu meni foydam uchun va sizning foydangiz uchun har doim darsga kirishdan oldin bitta vanna qabul qilib oling. Dush qabul qilib oling. Chunki siz energetikangizni yengillashtirib beradi. Juda ham yengillashtirib beradi. Bu ham menga yordam beradi. Ham sizga yordam beradi. Darsni yaxshi qabul qilishingizga yordam beradi. Darsda tajangliksiz eshita olishingizga yordam beradi. Bu birinchi tavsiya. Ikkinchi tavsiya, darsni yaxshi tinglay olishingiz uchun dars vaqtida qiladigan ishingiz. Biz sizga daftarlar tutish haqida aytgandik. Daftarlar tutish haqida aytgandik. Bittasi vazifalaringiz uchun, bittasi sizni cheksizlik chizishingiz uchun. Cheksizlik uchun. Ya'ni cheksizlik qaysi ko'rinishda? Men sizga ko'rsataman. Cheksizlikni bilmaydiganlar bormi? Cheksizlikni qanaqa shakldaligini bilmaydiganlar bormi? Dabe bo'lsa zapis qilsangiz bo'ladi, lekin biz ham zapis beramiz. Biz audio va video zapis beramiz. Na, cheksizlik bildingiz, ha? Mana bu holatda mana uzalasiz teruchkada chizilgan cheksizlik hamma ko'rindimi? Darsni eshitishga qiynalayotgan bo'lsa kimda-kim? Darsda o'tirishga qiynalayotgan bo'lsa, ichi siqilib yorilib ketayotgan bo'lsa, chunki men hammangizni bilaman, har biringiz o'ziga yarasha muammolar bilan kelgansiz. O'qirsizki, o'zingizga yarasha savollar bilan kelgansiz. Shunchalik muammolar borligida inson istaydimi yo'qmi psixolog qidiradi. Trener qidiradi. O'ziga yordam beruvchi qidiradi. Muammolarni ko'p paytida, lekin darsni eshitishga toqat yetmaydi, chunki meni savolimga qachon navbat yetib keladi bo'ylaydi. Qolgan qism hammasini annulir etib tashlaydi-da, darsga meni savolimga qachon navbat yetib keladi deb qaraydi. Chunki tajang holatda o'tiribdi. Unga boshqa hech narsa kerak emas, faqat o'zini savoli kerak bo'layotgan bo'ladi. Lekin savol qachon yechiladi? On keyingi kunda yechiladi. Savolni javobini trener yoki psixolog bergan paytda emas. On keyingi kunda yechiladi. On keyingi kun uchun darsni
to'liq formada olib bo'lishi kerak. Faqat siz savolingizga javob berilgan paytda siz umumiy yechimga bora olmaysiz. Lekin har biringiz xuddi shunday kelgansiz. Qaysidir savolim nima deb kelgansiz? Savolingiz nima deb kelgansiz? Eshitmasligingiz tabiiy. Nimaga mavzuim haqida gapirmaydilar? Nimaga men savolim haqida gapirmaydilar? Nimaga mavzu haqida gapirmaydilar? Bosh haqida ketaveradi. Tabiiy. Hammada xuddi shunday. Bu yo'lda o'zim ham o'tganman. O'zim haqimda gapiraman. Har biringizda xuddi shunday holat bo'lishi tabiiy. Bunaqa paytda sizning yaxshilab kengayishingizga yordam beruvchi cheksizlik hisoblanadi. Shuning uchun biz keyingi daftarni cheksizlik chizish uchun ajratganmiz. Yoki daftar yoki A4 formatdagi list qog'oz. O'sha qog'ozingizga darsni eshitishga qiynalayotgan bo'lsangiz, A4da cheksizlikni chizing. Oltin rangli ruchkada yoki kumush rangli ruchkada yoki topolmasangiz yaltiroq istalgan rangdagi ruchka bo'lsin. Istalgan rangdagi yaltiroq ruchka yoki unisini ham topolmasangiz oddiy ruchkada. Yoki bo'lmasa sariq ruchkada. Zolotistli ruchka topolmasangiz sariq ruchkada. Tushunarlimi? Mana shu sizni bosib o'tirib turishingizga yordam beradi. Ya'ni boshqa paytda odam qimirlab ketaveradi. Даже biz meditatsiya paytida qimirlab ketardik. Shunchalar ichimiz tajangligidan. O'zim endi kirib kelgan davrimni eslaymanda. Uf, shu 10 minutlik meditatsiya qachon tugar ekan? Qachon tugar ekan? Ichim siqilib ketaveradi. Bu tabiiy holat. Har biringizda bo'lishini men tushunaman. Shuning uchun yaxshi yordam beradi cheksizlik. Cheksizlik bu sizga ong kengaytirish uchun xizmat qilinadigan praktika. Bu shunchaki sizni aldab qo'yuvchi bolalarga beriladigan o'yinchoq emas. Xohlagan paytingizda muammoga kirib qoldingizmi? Istagan paytingizda muammoga kirib nima qilishni bilmayapsizmi? Oling daftaringizni, ruchkangizni va cheksizni chizishga ketavering, chizavering. Faqat cheksizlik chizavering. To'xtovsiz. Muammoning yechilishini kuzatasiz. Ko'rasiz muammoning yechilishini shu paytda. Demak, bu birinchi topshiriq. Buni xohlagan paytingiz qiling. Dars paytida ham, darsdan keyin ham muammo paytida. Endi biz siz bilan teleportatsiya va zapuskka chiqiladigan vaziyatlar koordinatalarini berdik, to'g'rimi? Bular bo'yicha ishlashni boshladik. Da, bu yotgan 8. Так, iloji bo'lsa comment. Juda zarur bo'lsa comment yozing. Bo'lmasa men mavzudan chalg'ishimga to'g'ri keladi. Juda zarur bo'lsa bering, bo'lmasa savol degan batimasang faqat. Так. Endi teleportatsiya va zapuskis qilinadigan qog'ozlarimiz. Bu kvadrat shaklidagi oppoq qog'ozlar. Yoki bunaqasini topolmasangiz, A4 formatdagi oq listdan foydalanishingiz mumkin yoki kvadrat, ya'ni qat'iy daftar. Shunaqa deyiladimi? Matematika daftari. Matematika qog'ozli daftar. Mana shu daftarni 4 ta 4 holatiga keltirib, o'zingiz kesib tayyorlab olsangiz bo'ladi. Bir nechta qilib kesib tayyorlab olasiz va markazida oltin rangli yaltiroq ruchkangizda bo'lmasa sariq ruchkangizda bo'lmasa istalgan ruchkangizda yozasiz o'rtasiga ilohiy ruh kod darsda o'tira olmasligim teleportatsiya qilinsin. Ilohiy ruh kod
darsni o'zlashtirishga qiynalishim teleportatsiya qilinsin. Ilohiy ruh kod dars vaqtida vaqt topolmasligim teleportatsiya qilinsin. Ilohiy ruh kod darsda menga qulay vaqt zapustis qilinsin, ishga tushirilsin. Zapustit so'zi bilan ishga tushirilsin so'zining ma'nosi bitta. Teleportirovat, teleportatsiya so'zi bilan chiqazilsin so'zining ma'nosi bitta. Teleportirovat ishlatilgan ma'qulroq, teleportatsiya qilinsin degan so'zni ishlatgan ma'qulroq. Ya'ni boshqa formatga o'tkazilsin. Meni hozirgi formatimdan chiqazilib, yangi formatga o'tkazilsin degan ma'noni bildiradi. Teleportatsiya. Yangi formatga o'tkazilish. Sizni yangi versiyangizga o'tkazilish. Chunki hozirgi holatingiz sizni boshqa o'lchamdagi holatingizda ishlangan. Hozirgi tajangligingiz, hozirgi asabiyligingiz, hozirgi muammolaringiz sizni boshqa hayotlaringiz, parallel hayotlaringizda ishlangan. Biz ayni vaqtdagi holatimiz bizga to'g'ri kelmayapti, chunki ongimizning holati yetib bormagan. Biz ongimizning holati yetib borgan boshqa parallel o'lchamdagi hayotimizdagi nusxamizga almashinishini so'raymiz. Teleportatsiya qilinsin degan paytda. Istalgan muammoli vaziyatingiz va teleportatsiya qilinsin. Albatta, borliq bilish kerak, yuqori o'lcham bilish kerak. Sizda nimalar tugatilishi kerakligi. Va har bir tugatilayotgan qism o'rnida bo'shliq hosil qiladi. Ya'ni sizdagi tugatilayotgan programma yangi programma bilan to'ldirilishga majbur. Bu paytda bo'shliqni shunchaki qoldirish kerak emas, o'rniga siz uchun eng kerakli narsalar bilan to'ldirish kerak. Har bitta bo'shliqni o'rnini to'ldirib keting. Qarab ko'ring, bizning orzularimiz, qo'rqishlarimiz, maqsadlarimiz, o'zgartirmoqchi bo'lgan vaziyatlarimiz millionta, trillionta. Bu bo'lmay qolgan bo'lishi mumkin emas. Qo'yib boradiganlarimiz ham xuddi shunday. Demak, ilohiy ruh kod teleportatsiya qilinsin. Ilohiy ruh kod zapustit qilinsin. Zapustit. Ishga tushirilsin yoki zapustit. Bu teleportatsiya va zapustit qilinadigan koordinatalarni siz guruhda ham amalga oshiring. Guruhda ham amalga oshiring. Aynan sizni Telegram guruhingizda. Aynan sizni Telegram guruhingizda amalga oshirish kerak. Va aloqada aloqada kvadrat qonunlarga yozsangiz ham bo'ladi. Bularni keyin nima qilish haqida aytib o'taman. Hozir bularga tegmaymiz. Yozishda davom etamiz. Bizda millionerlik formulasida o'qiganlar bor. Hali tegmaysiz. Xuddi millionerlik formulasidagi yakunlamaysiz. Chunki bu mnogo etapni praktika hisoblanadi. Etaplari bor hali. Shuning uchun tegmaysiz, yozishda davom etaverasiz. Keyingi darslarimizda nima qilish haqida tushuntiraman. Aynan kvadrat bo'lishi shart. Aynan kvadrat. Juda qiyshoq bo'lmasin-da, yaqinroq bo'lsin mayli. Lekin kvadrat.
Endi savol berildi. Matematika nimaga aynan matematika? Chunki bu matematika qog'oz многогранный, то-рома, куб крали, куб ольчамли, бухаз. А сіз, бізан, шына қайт атардик, она тілі варан дардик. Линейный варан боса, линейлардан ибарат боса, у многогранность бермайды, куб ольчамлилик бермайды. Chiziqli varaq ko'p o'lchamlilik bermaydi. Yoki umuman pustoy, A4 formatdagi qog'oz. Bu umuman o'lchamsizlik. Hech qanday o'lcham yo'q bunda. Yoki oppoq, xuddi shunday A4 formatdagi qog'oz oqligidek oppoq qog'oz. Yoki katta daftar. Mana nima uchun ishlatamiz? Chunki Linayni qog'ozlar bu ikki o'lchamli oy nazaridek mazmunni beradi. Ikki o'lchamli qarashdek mazmunni beradi. Ikki o'lchamli oy o'lchamini beradi. Va juda ham bu tor nazarni beradi. Shuning uchun buni umuman ishlatmaymiz. Umuman. Deyarli hech qayerda ishlatmasangiz ham bo'ladi. Так. Demak, buni haqida aytib o'tdim. Koordinatalar hammasi tushunarli, to'g'rimi? Koordinatalar bo'yicha savollar yakunlandi. To'g'rimi? Agar koordinatalar bo'yicha Репортация вы запустить клеш позже. Саволари с юбуса. Пыта на сердечке койвари. А если саволари с борбуса, минус кой месяц и кутрома. Манда савал барита. А оше илохи рухтанкин код просто я замузам или это на кадр соньоз жишкерима? Юх, хеч кандай соньоз мимус. Chunki kod bu har bitta vaziyat uchun har xil kod yozish imkoniyati yo'q. Siz yuqori o'lcham uchun uzatayotgan kodingiz ularni o'zlari tushunadi. Ularni o'zlari bu kodlarni hammasini o'qiy oladi, lekin kodsiz berilgan koordinatani o'qiy olishmaydi. Ularni o'lchamida bu kodlar umuman boshqacha. Bu kodlar har bir vaziyatga ko'ra umuman boshqacha. Har bir muammoga ko'ra umuman boshqacha. A siz har bir vaziyat uchun, har bir muammo uchun kod yozish imkoniyatiga ega emassiz. Ega emasmiz. Borliq faqat kodlar bilan qabul qiladi. Shuning uchun ularni o'zi kodni qabul qilish kerak. Ularni o'zi kodni qabul qilib olishadi. Ya'ni kod tarzida qabul qilishadi sizga berayotgan vaziyatingizni. Kodirovni qilib o'qishadi o'zlari. Siz faqat kodli tarzda yuborayotganingizni bildirasiz. Hech qanday raqam kerak emas. Na izidan ikkita nuqta yoki verbal qo'ysangiz bo'ladi. Hech qanday kod qo'ymaymiz. Chunki biz juda ham ko'p savollar bo'yicha ishlayapmiz. Aynan bitta bizga omad kodi, turmushga chiqish kodi, o'qishga kirish kodi degan narsa bo'yicha ishlamayapmiz. Biz har xil vaziyatdagi muammolarimizni qo'yib yuborish bilan ishlayapmiz. Bizga umuman hozir kerak emas. Ilohiy ruh kod praktikasini shu darsda bajarasiz. Keyingi darsgacha обязательно bajarilgan bo'lsin bularni hammasi. Keyin biz chuqurlashtiramiz. Bugun уже bermoqchi edim keyingi etapni, lekin hali gruppa tayyor bo'lmaganligi uchun bera olmadim.
Demak, keyingi darsda beraman, yana ham murakkablashamiz bu vazifa bo'yicha. Men gruppada ko'ray, sizga har biringizni yozayotgan teleportatsiyalaringizni, zapuska qilinayotgan vaziyatlaringizni har birini ko'ray. Nega ko'rishim kerak? Siz to'g'ri yoki xato yozayotganingizni bilishim kerak. Ularni men korreksiya qilib o'tishim kerak. Va har bir yozayotgan koordinatangizni, vaziyatingizni, muammoyingizni shunchalik energetik holatda yozingki, shunchalik vnimaniya ajratgan holatda yozingki, sizdan energiya ajralsin. Shuni qo'yib yuborish uchun, shu vaziyatni qo'yib yuborish uchun sizdan energiya ajralsin. Va sizdan energiya berilyapti va energiya qaytishi kerak. Siz shunchaki o'ynab o'ynab yozadigan bo'lsangiz, bu hech qanday effekt bermaydi. Shunchaki o'ynab o'ynab yozish tavsiya etmayman. Hech qisi yo'q. Unda gruppaga tashlanadimi hamma anaqalarini, yozganlarini? Yozgan qog'ozlaringiz o'zingizda turadi. Gruppada yozayotganlaringiz yozma holatda yozasiz. O'zingiz qo'lingiz bilan terab-terab harflarni mana shunaqasiga yozasiz. Qog'ozchalarga yozganingiz gruppaga shart emas. Kimgadir boshqa bir uchastnikimiz, uchastnikamiz koordinatasi yo'qsa, vaziyati yo'qsa, ha menda ham shu muammo bor edi degan his tuyg'u kelsa, bu inson o'zi qaytadan terish kerak, o'zi qaytadan yozish kerak. Siz unikini kopirovat qilib ko'chirib qo'yishingiz mumkin emas. Так, обязательно группада o'tgan darsda ham aytgandim, sevgi bilan bo'lishing. Obязательно. Bo'lishadigan narsa sevgi bo'lsin, teleportatsiya va zapustitlar bo'lsin. Va faqatgina dars mavzuida bir-biringiz bilan muhokama qilishingiz mumkin. Muammolar muhokama qilinmaydi. Darsdan tashqari mavzular muhokama qilinmaydi. Hozir dars vaqtida boshqa kurslar ham reklama qilinmaydi. Gruppada men bu joyda zo'r trening ko'rib qoldim, men bu joyda zo'r narsa ko'rib qoldim, men bu joyda zo'r narsa topishyapti ekan, men bu joyda men bu bor ekan. Hech qaysi kerak emas. Men hali gruppada hali kirib ko'rmadim, lekin bizda oldingi gruppalarni holatdan kelib chiqqan holatda aytayapman. Gruppada ortiqcha narsa kerak emas. Darsda tugallang, guruhda keyin bemalol xohlaganingizni qiling. Xohlagan reklamangiz bilan bo'lishing. Hozir gruppani valnasini buzilishiga sabab bo'lasiz. Chunki gruppani bitta valnaga tushirib olib ketish uchun men ter to'kishim kerak. Siz buzishingizga to'g'ri keladi, buni qarasam. Men mehnatimni buzib qo'yasiz. Biz mehnatimizni buzib qo'yasiz. Sizga berilayotgan energiyani tarqatib yuborasiz. Menda savol bor edi. Aha. Mana shu transanaqaga teleportatsiyaga faqat o'zimizga xos nimadir muammoni yozishimiz shartmi? Masalan, men farzandimning bo'yim pastligini to'xtatilishini xohlayman, tugatilishini deb yozishim mumkinmi? Farzandingiz necha yosh? 11 yoshda, lekin o'zining sinfdoshlari o'rtoqlaridan juda ham bo'yi pastda. Mumkin. 14 yoshgacha bolangizni yozsangiz, bolada 14 yoshdan oyog'ini yozmaysiz. Faqat o'zingiz 14 yoshgacha bo'lgan farzandingiz. Buni yozishingiz mumkin. Turmush o'rtog'ingizni ham, ota-onangizni ham, opa-singlingizni ham yozmaysiz hali. Chunki bunga yetarli energiya yo'q gruppada hozir. Gruppa hali muammolar o'lchamidan chiqib ketgani yo'q. Agar xohlasangiz, gruppa ertaroq chiqadi. Muammolar o'lchamidan. Shuni yopamiz. Shuni yopamiz. Ketdik. Endi. Mana bu sizga bergan 6-ta punkt bo'yicha ishlaydigan ishlarimiz. Shaxsiy rivojimiz uchun kerak bo'ladigan bizning punktlarimiz ro'yxati.
sizga ko'rinmaydi, tipo mana shunaqa bo'lib olishingiz mumkin. Mana shunday holatda. Demak, bu holatda bo'lib olasiz va har birini alohida listaga yozasiz. Birinchi bo'lib oldingizsa, anondan keyin alohida varog'iga daftaringizga har bittasini yozasiz. Ya'ni har bittasi uchun qiladigan ishlaringizni ro'yxatini yozasiz. Demak, birinchi kirgizadigan qismimiz sog'lik, tana va jismni holati. Ya'ni insonning shaxsiy rivojidan to'xtatib turuvchi birinchi qism bu sizning sog'ligingiz. Tanangiz holati, jismingiz holati. Bu ayni paytda sizni qiynamayotgan bo'lishi mumkin. Lekin bu xuddi igna bilan quduq qazigandek ta'sir qilib ketadi. Mayda-mayda yemirib ketadi. Sizning rivojingizni susaytirib turayotganini bilmaysiz. Siz yetarlicha o'zingizning kuchingizdan foydalana olmayotgan bo'lishingiz mumkin bu paytda. Ya'ni siz qaysidir lanchlik, og'irlik, qaysidir og'riqlar qiynab tursa-da, ezib tursa. Siz harakat qilgingiz kelmadimi bu paytda? Sizda tanangizda qaysidir qismi otkaz qilib tursa. Yaxshi o'zining funksiyasini bajara olmay tursa. Siz o'zingizni imkoniyatlaringizdan to'liq foydalana olaman shu paytda ham deya olasizmi? Yo'q, to'g'rimi? Boshingiz og'risa, yetarlicha o'zingizning qobiliyatlaringizni ishlatolmaysiz. Oyog'ingiz og'risa, yetarlicha o'zingizning qobiliyatlaringizni ishlatolmaysiz. Ichingiz qotsa, yetarlicha o'zingizning qobiliyatlaringizni ishlatolmaysiz. Doim qorningiz dam bo'lsa, ishlatolmaysiz. Oshqozoningiz og'risa, bu ham sizga pand beradi, to'g'rimi? Ya'ni sizni tanangizni holati sizni rivojingizni orqaga tortib turuvchi qism hisoblanadi. Demak, rivojni oldinga olib ketish uchun biz birinchi ahamiyat beradigan qismimiz tanamiz, jismimiz holati. Uning uchun biz har kuni bajaradigan ishlarimiz bo'lishi kerak. Bunga nimalar kiradi? Har kuni siz tanangiz bilan ishlashingiz uchun iloji bo'lsa kunni birinchi qismida, iloji bo'lmasa kunni har qanday qismida bir soatdan oshiq miqdorda yurish. Xohlang sayr qilib yuring, xohlang tez yuring, lekin yugurishmas. Bir soatdan oshiq yurish. To'g'ri, biz karantindamiz. Lekin kechqurungi paytimiz kunduzgi paytda yursak, menimcha hech narsa deyishmaydi. Bizda bemalol. Siz o'zingizga qarab ko'ring. Juda ham zakirat qo'yilgan emas. Ayniqsa yolg'iz yuradiganlarga bemalol mumkin. Demak, tananing faoliyati bilan ishlash uchun har kuni yurish bajarilishi kerak. Bu har kuni bajaradigan ishlaringizni ro'yxatiga kiritsin. Ya'ni sog'lik bilan ishlayotgan punktingizni bitta qismini, birinchi qismini shu egallasin. Obligatsiyani. Ikkinchi qiladigan ishingiz. Har kuni kamida 2 litr, bo'lmasa 2.5 litr suv ichish. Yugurish bo'lmaydi, yugurish kerak emas. Har kuni 2-2.5 litr suv ichish. Vazningizga qarab, yoki 2 litr yoki 2.5 litr suv ichasiz. To'g'ri, bu bilan siz bugunoq bo'lib qolmaysiz. Bugunoq sog'ligingizda o'zgarish bo'lib qolmaydi. Lekin bu sizni uzoq muddatli natijaga yetishingiz uchun
hozir bugundan boshlayotgan harakatingizni bildiradi. Biz siz bilan bir oy mana shu jostka rejimda ishlab olamiz. Bir oydan keyin bu rejim o'zingiz davom ettirishingiz kerak bo'ladi. Va sizga hayot kun tartibiga aylanish kerak bo'ladi. Tushunarli? Endi keyingi punkt. Ya'ni men tomonimdan berilayotgan punktlar. Buni siz yana to'ldirasiz. Keyingisi ovqat ratsioniga tartib kirgizish. Ovqatlanish ratsioniga tartib kirgizish. Qanchalik og'ir ovqatlansak, shunchalik bizni hayotimizni tezligi og'irlashadi. Hayotimiz shunchalik og'irlashadi. Qanchalik og'ir ovqatlanish uni parchalash uchun shunchalik katta energiya degan. Ya'ni ko'p energiya talab qiladi. Ayniqsa yog'li, go'shtli ovqatlar juda ham katta energiya talab qiladi. Va bu juda katta agressiya beradi yog'li, go'shtli ovqatlar. Bundan keyin siz katta kuchda yo ishlashingiz kerak yo janjallashishga to'g'ri keladi. Так, ovqatlanish tartibini yengillashtiramiz. Go'shtli, yog'li ovqatlarni me'yorini kamaytiramiz. Kamaytiramiz. Birdan yo'qqa chiqarib yubormaymiz. Taniz so'rayaptim, berasiz. Lekin ongli ravishda qarab kamaytirishga qarab boraveraman. Sekin-sekin kamaytirishga qarab boraveraman. Chunki bizga tanamizga yengillik kerak. Rivojimiz uchun bizda yengillik bo'lishi kerak. Qancha ko'p ovqatlanganimiz sari shunchalik ko'p og'irlashamiz. Demak, yengil ovqatlanish tartibiga o'tamiz. Ko'p mahal tez-tez. Emizikliklar hamma. Biz o'ylaymizda, emizikliklar ko'p ovqatlanishi kerak deb o'ylaymiz. Emizikliklar ko'p suv ichish kerak va vitaminga boy ovqatlanish kerak. Ko'p suv. Ko'p issiq-issiq suv emizikliklar uchun. Asalli, toza asalli, issiq-issiq kipitok. Bu sut bo'ladigan qism mana shu. Eng qolgani vitaminga boy narsalar. Salatlar. Hozir muqaddas. Salatlar va tavsiya etardim emizikli bo'ladigan bo'lsangiz, batlar iste'mol qilishni. Chunki siz bolangizga vitaminlar beryapsizmi, vitamin to'ldirilishi kerak bo'ladi. Umuman har biringizga tavsiya etaman, hozirgi ayni paytda tanamiz uchun og'ir-og'ir kuchli-kuchli ovqatlanish yordam bermaydi. Ayni pandemiya davrida. Yaxshi kvalitetli badlar yordam beradi. Taningizni sog'lomligiga, taningizni to'yinishiga biologik akseptabel qilar. Imkoniyatingiz bo'lsa, to'g'ri, yuqori narxda turadi. Imkoniyatingiz bo'lsa, oling iching. Imkoniyatingiz bo'lmasa, ko'proq xol mevalar va sabzavotlar. Ko'proq. Go'shtga yuqqa tortsa, bering uni ham. Lekin doktor bormaysiz. Oz-oz-oz-ozdan kun-kun sayin kamaytirishga harakat qiling. Ya'ni o'zingizga individual tarzda parhez yaratib oling. Individual parhezingiz bo'lsin o'zingizga. Bu ham beradigan, dietolog tavsiya qiladigan parhez emas. Siz o'zingiz bilan parhez. Bu sizni yengillashishingizga, muammolar o'lchamidan tez chiqishingizga, muammolar o'lchamidan tez ko'tarilishingizga yordam beradi.
tushunarlimi? Yoki roza tuting. Yoki suli roza tuting. Faqat suv iching. Kim qaysi etapda bo'lsa bajarishi mumkin. O'zining etapiga qarab. Majburiy sizga beradigan tavsiyamiz yo'q. Ya'ni roza tutasiz. Mana-mana parxeza qilasiz yoki faqat suv bilan roza tutasiz degan tavsiyamiz yo'q. Organizmingiz holatiga qarab siz ruhingiz yaxshiroq biladi sizga nima kerakligini. Biz siz uchun umumiy tushunchani berib o'tdik. Bu 3 punkt har kuni bajarilishi kerak. Tak. Muqaddas yozgandilar. Agar yurayotgan vaqtingizda sizda sog'lik muammo bo'lmasa, 1 soatdan ortiq yuring. Agar sizda sog'ligingizda muammo bo'ladigan bo'lsa, 10-30 daqiqa yursangiz ham bo'ladi. Nima muhimi yurgan ma'qul. Yurmagandan ko'ra 30 daqiqa bo'lsa ham yurgan ma'qul. Agar siz hali endi boshlayotgan va qiynalsangiz, da 1-2 kunlarida 30 daqiqa, 40 daqiqa yursangiz ham bo'ladi. Va sekin-sekin chiqazib olasiz 1 soat, 1 yarim soatga. Tak, bu punktdan o'tdik, to'g'rimi? Endi bor sizda kimlardadir shapingga qatnashadi, pilatesga qatnashadi, raqsga tushadi. Bunaqasi ham mumkin. Bunaqa sizda mashg'ulotlaringiz bor bo'lsa, sport mashg'ulotlari bor bo'ladigan bo'lsa, siz yurish qismini ko'paytirishingiz mumkin. 1 soatdan oshiq raqsga tushsangiz, mayli yurmasligingiz mumkin. Yoki raqsga tushgan kuningiz yurmang, raqsga tushmagan kuningiz kering. Aktiv hayot tarzi bo'lsa, har kuni sizda 1 soatdan ortiq aktiv hayot tarzi bo'lsa mumkin. Lekin agar yo'q bo'ladigan bo'lsa mumkin emas. Agar siz ishga borguncha 20 minut yuraman, qaytguncha 20 minut yuraman, yana kechqurun 20 minut yursam bo'ldi, desangiz hisobmas. Bo'lib-bo'lib yurish tavsiya etilmaydi. Bittada o'rtada mayli 5 minutlik tanaffus bilan mumkin. Men raqs darslar qilaman. Da, mumkin. 1 soatdan ortiq raqsga tushayotgan bo'lsangiz mumkin. Buni endi taningiz uchun nima kerak bo'lsa, bu qismni bu punktlarni to'ldirishingiz mumkin, yana ham o'zingiz. Lekin biz tomonimizdan tavsiya etilayotgan mana bu qism obligatoriy qilinishi kerak va buni ochotini men so'rayman. Bunga 4-chi qism qilib, lekin majburiy emas, vatlar ichish deb qo'ysangiz ham bo'ladi. O'zingiz uchun yaxshi besakal vibratsionni vat tanlab oling va iching. Hozirgi pandemiya davrida sizga yordam beradi, tanangizni kuchlantirishga yaxshi yordam beradi. Demak, 1-chi punkt bo'yicha savollar bormi? Agar savollar yo'q bo'lsa, bittani sertifikatga qo'yib yuboramiz. Rahmat. Obratniya tweet uchun rahmat. Endi ikkinchi qism. Ikkinchi punktga o'tdik. Ikkinchi punkt munosabatlar holati. Munosabatlar holati. Yaxshi ko'rinasiz. Shahnoza opa, uzr, gapingiz bo'ldim. Shahnoza opa, shu o'pishi zadaniyalarni oxirida berolmaysizmi? Hozir zadaniyaga yozsa, bu yerda chalg'ib qolmanda.
zadaniyalarni uyga vazifalarni oxirida bersangiz bo'lmaydimi o'pshi qilib. Hozir yozib olay desam baribir gapingizga qolib ketmanda. Shanga. O'pdim qilib oxirida. Ay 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 ay. Ilojisi bo'lsa agar. Hozir men nima deb nima qilyapman deb o'ylayapsiz. 1 soatdan beri nimani gapiryapman deb o'ylayapsiz. Bu zadaniya shunchaki narsalar emas. Men sizga 1 soat davomida topshiriq beraman. A siz uni 3 kun davomida har kun davomida bajarasiz. Meni 1 soat qiladigan ishim faqat sizga topshiriq berish. Faqat sizga zadaniya berish. 1 soat davomida faqat zadaniya beraman ulug'bek. Boshqa narsa qilmayman. Xohling uspes qilib yozib oling, xohling darsdan keyin yozib oling. Farqi yo'q. Chunki dars vaqtida uspes qilmadingizmi? Sizda audio bor, video bor. Bemalol uspes qilasiz, yozib olasiz. Lekin men beradigan ishim zaten yo'q. Faqat shu ishim. Buni orasida qaysi-qaysi zadaniyalarimni kengroq-kengroq tushuntirib o'taman. Ana bu tema bo'ldi. Hal ko'ramiz. O'ldiramanda. Endi munosabatlar qismiga keladigan bo'lsak. Shaxsiy rivojni eng orqaga tomon tortadigan qismning bittasi yaxshigina katta qismi bir munosabatlardagi orqaga tortilish. Munosabatlarning holati. Bormi? Hamma tomonlama munosabatni individual holatga kelgan uchastnik-uchastnik aytsamiz. Munosabatlar hamma joyda individual individual emas, ideal. Ideal holatda bormi? Hamma andashmasam bu kursdagi uchastnik-uchastnik aytsalarimiz har birida munosabatda orqaga tortuvchi tomon bor. Va shuning uchun ham rivojda orqada. Uni rivoji orqada. Aynan shuning uchun ham. Shaxs sifatida rivoji orqada. Munosabat orqadaligi uchun. Har birizda bor bu tomon. Har birizda bor. Faqat haqqoniy tarzda qarang. O'zingizga haqqoniy baho bering. Ishlaydigan tomon obligatsiyani bizda bor. Agar ishlaydigan tomonimiz yo'q bo'lganda bu kurs topilmas ekan. Munosabatlarimizni tarkibidagi qismlarda ishlaydigan tomonimiz bo'lmaganda biz bu kursda bo'lmagan bo'lardik. Biz davno rivojlanib ketgan bo'lardik. Siz davno meni ustadim holatda bo'lmasdingiz. Siz dars berayotgan bo'lardingiz. Demak, bizni orqaga tortuvchi qismni asosiysi munosabat dedik. Bularning ichida eng asosiysi siz kim bilan ko'proq muloqotdasiz. Har kun, bir kuningiz davomida kim bilan ko'p muloqotda bo'lasiz? Ko'p munosabatda bo'lasiz. Birinchi inson turmush o'rtog'ingiz, to'g'rimi? Agar siz turmushga chiqqan bo'lsangiz, yoki turmush qurgan bo'lsangiz, uylangan bo'lsangiz, birinchi tomon munosabatlar. Turmush o'rtog'da orqaga tortilish katta bo'ladi. Turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatingizda da garmoniya yo'qligi sizni orqaga tortib turadi. Eng yaqin insonimiz bu turmush o'rtog'imiz hisoblanadi. Agar siz turmush qurmagan bo'lsangiz, siz uchun
eng yaqin inson, ya'ni ko'p vaqtingizni ajratadigan inson bu ota-ona bo'ladi. To'g'rimi? Demak, siz yozishingiz mumkin. Yoki turmush o'rtoq birinchi o'rinda. Agar siz oila qurgan bo'lsangiz, agar oila qurmagan bo'lsangiz, ota-onangizni yozing. Ota-ona yoki aka-uka. Agar siz turmush qurgan bo'lsangiz, keyingi punktga farzandlaringizni yozing. Farzandlar. Har birimiz o'zimiz uchun alohida yozishimiz kerak. Birinchi turmush o'rtoq, keyin farzandlar, keyin ota-ona aka-uka. Agar siz uylanmagan bo'lsangiz, ota-ona, aka-uka va keyin siz uchun yaqin munosabatda bo'ladigan kim bor? Bitta odamni yozing uchinchiga. Otaxon, mayli men maslahat bersam. Agar siz ota-onangiz bilan yashamaydigan bo'lsangiz, bu ikkinchiga yozilishi shart emas. Uchinchiga yozsangiz bo'ladi. Ota-ona aka-ukangiz bilan yashamasangiz. Siz oilalisiz, farzandlaringiz bilan yashaysiz. Bular birinchi o'rinda turishi kerak. Agar siz qaynona-qaynotangiz yoki ota-onangiz bilan birga yashaydigan bo'lsangiz, unda siz yozishingiz kerak. Kim bilan birga yashaydigan bo'lsangiz, turmush o'rtog'ingizdan keyin obzetsin ularni yozishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni sizning munosabatlaringizning asosiy qismi kim bilan o'tadi? Shu yozilishi kerak. Demak, siz tanlaysiz. Turmush o'rtog'mi, ota-onami, farzandmi yoki siz uchun muhim boshqa bir insonmi? Buni ketma-ketligini 3ta insonni siz tanlang. O'zingiz uchun alohida qilib yozib oling. Xohlang hozir yozib oling, xohlang darsdan keyin yozib oling. Tak. Mana 3ta farzandi bor, umr yo'ldoshim va onam 5 kishi bo'vatdi bo'laradim. Demak, birinchi umr yo'ldoshingiz yozasiz, keyin farzandingiz yozasiz, keyin onangiz yozasiz. Bo'ldi. Demak, 3ta bo'ladi. Agar farzandlaringiz 3ta desangiz, 3ta bu ikkinchi punkt 3ga ajratildi. Lekin umuman farzandlar. Unda Ulug'bek kutib turasiz. Nima qilish kerakligini yetib boramiz. Endi ikkinchi punktda bu men bergan 3ta inson. Siz agar muhim yana bir inson bor bo'lsa, buni yozishingiz mumkin 4-chi punktga. Lekin mana bu turmush o'rtoq, farzand, ota-ona, aka-uka bu obligatsiyani bo'lish kerak. Chunki bular sizni asosiy rivojingizda orqaga tortuvchi insonlar. Sizni rivojda orqaga tortib turuvchi qism hisoblanadi. Endi 4-chi punkt. 3-chi punkt. Sizga ko'rinyaptimi? 3-chi punkt. Bu sizning karyeringizning holati. Sizni hozir olib borayotgan kasbingizning holati. Siz faoliyat yuritayotgan ishning holati. Siz hozir qaysi kasbdasiz? Qarab ko'ring, qaysi kasbdasiz hozir? O'zingizni yaxshi ko'rgan kasbingizdamisiz yoki majburiy kasbdamisiz? Kenaylanmasa bo'ladi. Agar siz bilan juda ham yaqin munosabatdagi inson bo'lsa, yozishingiz mumkin.
har doim kuningizni asosiy qismi shu insonlar bilan o'tkazsangiz bo'ladi. Karyera esa holatiga qarang. Siz sevgan kasbingizdamisiz yoki siz majburiy kasbingizdamisiz? Qanaqa kasblarsiz hozir? Agar siz o'zingiz istagan kasbda bo'ladigan bo'lsangiz, demak, yozasiz. Har kuni ushbu kasbga doir bir soat kitob o'qish. Sizni ongingizni kengaytiruvchi, sizni kasbingizda rivojingizni kengaytiruvchi audio kitob yoki oddiy kitob sotib olish. Sotib olib, har kuni bir soat vaqtini shunga ajratish. Bu sizga nimaga kerak deyman? Bu kerak bo'ladi. Siz boshqa bir xuddi sizdek kasbdagi insonni ish tajribasini olish. Nechta avtorning kitobini o'qisangiz, nechta avtorning audiosini eshitsangiz, siz shuncha insonni tajribalarini olasiz. Shuncha inson o'tgan yo'lni o'zingizga kirgizasiz. Shuncha inson necha marta qoqilib erishgan yo'lini siz qoqilmasdan o'rganasiz. Qoqilmasdan o'zingizniki qilasiz bu o'qishni, bu tajriba. Siz buning uchun yil yo'qotishingiz kerak bo'lmaydi, vaqt yo'qotishingiz kerak bo'lmaydi. Ya'ni sizning ongingiz endi bitta insonning ongi emas, 2ta, 3ta, 4ta ketaveradi. Onglar o'lchami oshib, tajribalar o'lchami oshib ketaveradi. Borgan sari. Demak, kasbingizga doir kitob sotib olasiz yoki audio kitob sotib olasiz. Hozir onlayn da ham juda ham ko'p. Elektron kitoblar ham juda ham ko'p. Audio kitoblar ham juda ham ko'p. Video formatdagi kitoblar ham juda ham ko'p. Har kuni bir soat vaqt ajrating kasbingizga doir kitob yoki audio eshitishga. Kasb yo'qmi, biz yetib kelamiz ulug'bek. Demak, keyingisi karyerani holati dedik. Endi har kuni karyeringizda, kasbingizda yangilanish kirgizish. Har kuni bitta-bittadan yangilanish kirgizish. Bugun men nima qildim? Kasbimni rivoj uchun. Yozing. Bugun men nima qildim? Kasbimni rivoj uchun. Rivojlantirishim uchun. Sevimli kasbimni rivojlantirish uchun nima qildim bugun? Na, bugun bitta video rolik tayyorladim. YouTube'ga joyladim uni. Bugun bitta post yozdim. Uni joyladim. Sochamni setlardim. Bugun Telegram kanalini ochdim. Chunki ko'pchiligimiz onlayn ishlayapmiz hozir. O'zimni kasbimni hobimni rivoji uchun bugun yangi praktika o'ylab topdim. Yangi mashg'ulot o'ylab topdim. Bugun yangi trening kashf qildim. Yangi seminar kashf qildim. Ya'ni kashfiyot. Har kuni mayda bo'lsa ham bittadan kashfiyot qiling. O'zingizni kasbingizga doir. Mayda narsa bo'lsa ham kirgizing. Yordamchi olish ham bu kasbingizda bo'lgan rivoj. Siz o'zingizni kasbingizga rivoj kirgizish uchun bu o'zingizga yordamchi oldingiz. Shogird oldingiz, administrator oldingiz.
Sizni kasbingizga yordam beruvchi qism hisoblanadi. Nima qilasiz har kuni bitta-bittadan kasbingiz rivoji uchun? Buni kirgizasiz. Harakat qiling. Kasbingizga doir treninglarda qatnashishga. Kasbingiz nima haqida bo'lishdan qat'iy nazar. Balki siz chevardirsiz. Balki siz stilistdirsiz. O'zingiz uchun yangi ma'lumot qabul qiling. Yangi ma'lumot. Svejiy ma'lumot. Общий доступный маломат ташқари кейинги пункт. Общий доступный маломат бу китоб. Аудиокитоблар деди. Сизни яна ҳам юксалтирадиган кейинги пункт сиз пулга сотиб оладиган билим. Пулга ҳар доим янги билим сотиб оладин. Ва бугун бир соат ажратинг ўша янги билим. Ya'ni siz bir kuningizni 2-3 soatni sizning kasbingiz rivoji uchun ketsin. 2-3 soatni kasbingiz rivoji uchun ketsin. Ya'ni shunday vaqtlaringizni sarflashga qo'yib olingki, o'rni-o'rni joy-joyiga qo'yib olingki, har biri vaqti belgilangan bo'lsin. Bugun men kasbim uchun mana buni qilaman, soat mana buni, mana bungacha. Munosabatim uchun mana buni qilaman. Sog'ligim uchun mana buni qilaman. Endi kimlardadir umuman hali kasb yo'q. Kimlardadir umuman kasb yo'q. Misol uchun hali Ulug'bekka deyapti. Hobbim bor, sevimli qiziqishlarim bor, lekin hali ishga tushmagan deyapti. Demak, kimda kim hali kasbi yo'q bo'ladigan bo'lsa, birinchi o'rinda uni topib olish. Nima uning uchun eng yondiruvchi kasb hisoblanadi? Nima uning uchun eng qiziq hisoblanadi? Nima uning uchun har doim shijoat, g'ayrat beruvchi mashg'ulot hisoblanadi? Aynan o'sha mashg'ulotni kuchaytirish bo'yicha ish boshlaysiz. Nima sizni qiziqtiradi? Oddiy bu mashg'ulotdir. Oddiy rasm chizish, plastilin o'ynash sizni qiziqtiradi. O'sha qiziqadigan hobbingizni rivojlantirishni boshlaysiz. Psixologiyaga qiziqasizmi? Demak, har kuni nimadir qiling. Karyeraga aylantirish uchun bu qiziqishni. Bu qiziqishni faoliyatga aylantirish uchun har kuni nimadir qiling. Tushunarlimi Ulug'bek? Otirxon. Tushunarlimi? Nimadir qilingki, shu karyera sifatida, kasb sifatida rivojlansin. Topa olmaganlar oldin topib olsin. Nima uni qiziqtiradi? Nima? Nima ko'proq qiziqtiradi? She'r yozish qiziqtiradimi? Ertak aytish qiziqtiradimi? Bijuteriya yasash qiziqtiradimi? Psixologiya treninglarini eshitish qiziqtiradimi? Nima qiziqtiradi? O'sha qiziqtiradigan mavzuni topingda ana uni rivojlantirish uchun har kuni nimadir qiling. Har kuni yangi audio yozarsiz, yangi video tayyorlarsiz, kanal ochasiz, gruppa ochasiz va o'shani sekin-sekin joylashtirishni boshlarsiz. Sizga bu yoqar balki joylashtirish. Balki umuman joylashtirish uchun administrator ishlash yoqar sizga. Faqat o'zingizni bilimlaringizni berish yoqar. Bilimlaringizni berib boravering. Va sekin-sekin o'zi yetib boradi. Yetib boradi o'zini auditoriyasiga ega bo'lishga.
Bugun qilingan harakat ertangi natija. Ertangi natija natija beradi. Bugun siz hobbingizni bilmasangiz, bugun hobbingiz bo'yicha vaqt ajratmasangiz, ertangi natijangiz yo'q. Sevimli kasb bo'yicha. Предназначение бойчи, эртеге натиҗа юк. Так. Лубек. Hozir kasbim yo'q, hali erishmadim. Motivatsion orator kitoblarini o'qisa bo'ladi. Kasb bor, erishmadim hali. Demak, erishishni boshlaysiz. O'qish bu karyerani rivojlantirishdan bitta punktga kiradi, a unga rivoj berish keyingi punktga kiradi. Demak, uni rivojlantirish uchun nima qilasiz? Kitob o'qish boshqa punkt. Kitobni o'zicha o'qirasiz. Ikkalasi ham bo'lishi kerak demoqchiman. Так. Dilara. Bu coach ham hisobga olinadimi? Bu coach nima hisobga olsa bo'ladi. Lekin siz bu bilan haftada bir kun shug'ullanyapsiz, haftada ikki kun shug'ullanyapsiz. Demak, haftani qolgan kunlarda yana nimadir bilan shug'ullanishingiz kerak. Men hali talabaman, matematika sohasida o'qiyman, psixologiyaga juda qiziqaman. Qachon psixologiyani rivojlantirsam, matematika ham qilgim kelaveradi. Siz bemalol muhayyo, ikkalasini ham bajarishingiz mumkin. Nimaga biz bitta o'lchamni qolib ketishimiz kerak ekan? Nimaga biz ko'p o'lchamli bo'lishimiz kerak emas ekan? Ikkalasini ham qiling. Psixologiyani ham qiling, matematikani ham qiling. Sekin, sekin o'zingiz nimagadir qiziqish yuqoriligini topib olasiz. Yondosh kasb bo'lish bu juda ham yaxshi. Bittasini tanlashga majburmassiz. Так. Men hech ishga bora olmayapman, lekin psixologik seminarlar juda ko'payib ketyapti. Bu signalmi demoqchisiz? O'sha berish kerak degani Ulug'bek. O'sha berish kerak. Juda ham ko'p o'rganyapsiz, lekin berish uchun rivojlantirishga vaqt ajratmayapsiz. Ma'lumotlarni mustaqil ravishda berishni boshlang. Mustaqil ravishda o'zingiz guruhpa yoki kanal oching, o'zingizga xos auditoriyangiz bo'ladi sizga. Bor bilimingizni berishingiz mumkin. Mana shu kursni berishdan boshlasangiz bo'ladi. Bugun nimani o'rgandingiz? Bering o'shani guruhingizga, auditoriyangizga bering. O'zingiz uchun kichkinagina nechta odamdan tashkil topsa ham berishni boshlang. Chunki men sizda bu narsani ko'p ko'rganman. Siz juda ham yaxshi ko'rasiz maslahat berish odamlarga. Bugungi ochilgan yangi g'oya, yangi harakat ertangi natija. Muqaddas, men buxgalterman. Uncha qiziqmayman. Hozir shaxsiy biznesimni yaratish va psixologiya qiziqarli bo'ldi. Ikkalasini birga shug'ullansam bo'ladi. Albatta bo'ladi, jonim. Mana ishim bor, lekin boshqa ish ko'rishni o'ylayman. O'sha ishni tashlab keta olmayman. Tashlamang faqat, Aziza. Hozir tashlamang. Qiziqishingiz bor bo'lgan ishni ikkalasini birgalikda olib keta oling. Tashlash kerak payt bo'lganda avtomatik ravishda o'zi chiqib ketadi. Lekin siz aytgandek kitob negadir o'qiy olmayman, xayolim chalg'ib ketadi, faqat eshita olaman, negadir shunaqa. Normalmi bu? Eshitishingiz mumkin bemalol. Demak, biz karyera qismidan o'tdik. Va nihoyat. Endi ruhiy holat, 4-chi punktimiz ruhiy holat.
Agar insonning ruhiy holati rivojlanmasa, ruhiy holati yaxshilanmasa, ruhiy holati stabil holatda bo'lmasa, ruhiy holati balans holatida bo'lmasa, bu rivojni orqaga tortuvchi yana bir asosiy qism hisoblanadi. Ya'ni siz abitada yashasangiz, siz tor ong darajasida yashasangiz, siz borliq qonunlari hayotga borliqqa nisbatan munosabat, shartsiz sevgi holati, ilohiylikni his qilish, ruhni his qilish, yaratuvchini his qilish, har kuni o'zingizga ilohiy energiya berish bilan shug'ullanmasangiz, siz ruhiyatingizni zaifligi hisobiga hamma tomondan bu uchun nima qilish kerak? Ya'ni ruhiy holatingizni rivojlantirish uchun nima qilish kerak? Bunga yordam beradi ruhiy holatingiz uchun. Agar psixologiya tomonidan aytadigan bo'lsam, birinchi o'rinda aytadiganim, har kuni ertalab jimjitlik praktikasini bajarish, meditatsiya bajarish yoki astral praktikasini bajarish. Bu sizni erta tongdan bugundan sizni ruhiyatingizni oshishiga yordam beruvchi praktika hisoblanadi. Diniy tomondan qaraydigan bo'lsak, sizni o'qiyotgan har bir namozingiz, ibodatingiz bu sizni ilohiylashishingizga, ruhiy sokinligingizga olib keluvchi holat hisoblanadi. Va obязательно siz bu bilimlarni oshirib borishingiz kerak. Har kuni vaqt ajrating, ruhiyatingizni, ongingizni, ruhiy bilimini, qalbingizni ochishni oshiruvchi bilimlardan olishga vaqt ajrating. Obязательно. Qo'yib boryapsizmi o'zingizga? Kun tartibingizni rivojlantirib boryapsizmi? Qo'yib boryapsizmi? Darsdan keyin hammasini obязательно soatma-soat belgilab chiqing. Yaratuvchiga ulanish uchun, o'zimga ulanish uchun, ruhimga ulanish uchun bugun men nima qildim? Qarang. Va obязательно buning uchun vaqt ajrating. Demak, aytdik, meditatsiya bo'lishi mumkin. Kimdir namoz o'qiydigan bo'lsa, namoz qo'shishingiz mumkin. Va ruhiyatingizni, ongingizni tozalovchi audio treninglar, video treninglar eshitish. Bu ongni kengaytiruvchi bo'lsin. Mayli fizika qadar bo'lmasa ham sizni tozalashga yordam bersin. Sizni tozaligingizga, sizni ruhingizni tozaligiga, sizni qalbingizni tozaligiga yordam bersin. Tushunarlimi? Endi biz aytgandek, keyingi punktga sizni yondiradigan, sizni yongan holatingiz. Hozir, bir minut. Demak, biz aytgandek o'tgan darsda 4-chi yo'q, 5-chi 6-chi punktda sizni yongan vaziyatlaringizni yozing. Demoqchimanki, siz o'sha 3-ta vaziyatni oling. Shu kursda 3-ta vaziyatni oling. Nima sabr bilan ishlamoqchisiz? Nima sizga hozir yongan muammoyingiz?
3 ta vaziyatni yozib oling va mana shu 5-chi punktga kirgizing. 3 ta yongan vaziyat. Nima vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar. Alohida 3 ta vaziyat bilan ishlaymiz shu kursda. 3 ta vaziyat yozib olasiz, yonib turgan vaziyat esa va har birini yaxshilanish uchun bugun nima qildim? Bittadan har kuni nimadir bajarasiz. Hammaniki o'ziniki, individual. Har bir inson o'ziga individual holatda tanlamasin buni. Tushunarlimi? 3ta vaziyat, 3ta savol va har biriga bittadan bajariladigan harakat obязательно yozilsin va bajarilsin. Tushunarlimi? 6-chi punkt. 6-chi punktga sizni biz rivojingiz uchun albatta sizni moliyaviy holatingizni ham yaxshilashimiz kerak bo'ladi. 6-chi punktga moliyaviy holat deb nom bering. Har kungi moliyaviy holatingizga hisobotingiz bo'lsin. Ya'ni sizdagi moliyaviy holat har doim popolochka ishlangan bo'lishi kerak. Ya'ni sizga kirayotgan pul bo'laklarga bo'lingan holatda kerakli joyga sarflanishi kerak. Kerakli qismda ishlatilishi kerak bo'ladi. Moliyaviy holat bo'yicha keyingi darsda tushuntirib o'taman. Demak, hozir mana shu 5ta punkt bo'yicha endi har biriga yozing. Bugun men nima qildim? Sog'ligim, tanamni holati bo'yicha ishlashga. Bugun men nima qildim? Demak, alohida varaq daftaringizda alohida varaqqa yozing. Tanam holati bilan ishlash uchun bugun men nima qildim? Bugun men nima qilishim kerak? Qiladigan ishlaringizni yozing. Soatma-soat har birini va albatta uni bajaring. Albatta bajaring. Bu shunchaki daftar uchun kerak emas. Bu men uchun ham kerak emas. Siz bemalol bajarmasligingiz mumkin. Buni hech qaysini qilmasligingiz ham mumkin. Yozdingizmi? Obязательно bajarasiz. Ya'ni bugun men nima qildim sog'ligim uchun? Keyingi listga yozasiz. Bugun men nima qilaman? Munosabatlar uchun. Munosabatlarimni holatini o'zgartirish uchun. Keyingi punktga yozing. Karyeramni rivojlantirish uchun bugun nima qilishim kerak? Bugun nima qilaman? Keyingi punktga yozing. Ruhiy holatim uchun bugun men nima qilaman? Keyingi punktga siz o'zingizga yo'naltirgan 3ta savolingizni yozing. 3ta savol. Demak, birinchi savol yechilishi uchun, yordam berish uchun bugun men nima qilishim kerak? Ikkinchisiga va uchinchisiga. Javobni sizning ruhingiz yaxshi biladi. Nima qilish kerakligini. Siz inson ongidan chiqqan holatda o'ylab ko'ring shu paytda. Umuman inson ongida fikrlamang. Agar men yaratuvchi ongida fikrlaganimda shu savolga qanday javob bergan bo'lardim deb qarang. Bu narsa har doim esingizda tursin. Har doim har bir ta punktga javob yozayotgan paytda inson ongida emas, yaratuvchi ongida nima yozgan bo'lardim, nima bajargan bo'lardim deb qarang. Tushunarlimi? 6-chi punktga moliyaviy holat deb yozib qo'ying. Moliyaviy holatingizni miqdori va u bilan ishlashni keyingi darsda tushuntirib o'taman. Har bitta
vaziyatni ertalab siz o'zingizga zadaniya sifatida yozing. A kechki paytda har biriga galchka qo'yib chiqing. Bajardim, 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 bajardim bo'lsa. Har biri bajarilgan bo'lsa. Soatma soat, vaqtma vaqt va har kuni bajarilgan bo'lsa. O'qib ketish kerak emas. O'qib ketish kerak emas. Har kuni o'zingizga ajoyib bering. Menga bermasangiz. Tushunarlimi? Har bitta bajarilayotgan vazifani har birini ilohiy ruh tanasida bajaryapman deb keyin bajaring. Men ilohiy ruh tanasidaman. Ilohiy ruh tanasi ishga tushirilsin. Ya'ni har doim his qiling. Ilohiy ruh tanasida har bitta vazifalarni bajarayotganingiz. Ilohiy ruh tanasida vazifalar umuman boshqacha bajariladi. Sizni o'lchamingiz juda ham yuqorilashib boraveradi. Kun sayin, vaqt sayin rivojlanib o'sib boraveradi. Sizni tanangiz vibratsiyasi, sizni ongingiz o'lchami soat sayin, kun sayin o'sib boraveradi. Demak, har bir holatimiz ilohiy ruh tanasida bo'lishi kerak. Tushunarlimi shu joygacha? Shu joygacha nima savollar bor? Nima tushunarsiz bo'ldi? Har kuni mana shu topshiriqlar har kuni bajarilgan bo'lishi kerak. Tushunarli. Vazifalarni guruhda bo'lishsiz bo'ladi bir-biringiz bilan. Ilohiy ruh ongida ishlansin deb qog'ozga yozsamizmi? Buni har doim aytib beringlar. Hamma har doim aytib bering. Ilohiy ruh tanasidaman. Endi bo'ldi. Ilohiy ruh tanasi menga ishga tushirilsin. Har biringiz uchun ilohiy ruhni tanasida himoyasida bo'lishlik ishga tushsin. Har biringiz xuddi shu holatda yashang. Ilohiy ruh tanasida yashang. Har biringiz. Mana shu berilgan sizga 6 punktdan iborat formula hammada yozilgan bo'lsa va hammani ajoyib grupada kutaman. Mana shu holatni kutaman. Hammada hamma zaten yenin dasturga yozasiz va o'zingiz uchun ajoyibini kechqurun qabul qilib olasiz. Foizda belgilab qo'ying. Bugun men necha foizga bajardim vazifalarimni deb o'zingizga ball qo'yib qo'ying. Har kuni bajarishingiz sizga kerak. Savollar paydo bo'lsa agar zaruriy darsga taalluqli savol bo'ladigan bo'lsa, keyingi darsda bersangiz bo'ladi. Agar umumiy savol bo'ladigan bo'lsa, ularni har 5ta darsda korreksion dars qilamiz dedik, 5-chi darsimizda berasiz. Bugun 1-chi dars. Demak, siz bilan darsimiz tugadi. Bugungisi. O'ylaymanki, hammasi tushunarli. Keyingi darsimiz Xudo xolasa sizlar bilan payshanba kuni. Payshanba kuni ko'rishguncha. Agar vaqtlarda o'zgarish kiritsadigan bo'lsak, buni biz sizlarga oldinroq xabar beramiz.
Demak, har biringizga omad tilayman, ishlaringizda muvaffaqiyat tilayman va vazifalarni bajarishda sizga shijoat tilayman. Boshladik bugundan boshlab. Salomat bo'linglar. Rahmat, katta qan. Sizlarni ham yaxshi ko'raman. Rahmat.